Bittada o'xshab chiqadigan куксини tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib куксин lapshasini 1 soatga muzdek suvga botirib qo'yamiz. Куксини suvini tayyorlashga o'tamiz. 1,5 litr suvga зелень, bitta bodring, bitta pomidor, ta'bga ko'ra 2-3 osh qoshiq 9% уксус, соевый соус 50 mg, shakar 50 gram va tuz ta'bga ko'ra 1-2 osh qoshiq. Men 2 osh qoshiq soldim. Yaxshilab aralashtirib, холодильник ka solib qo'yamiz. Bodring salatini tayyorlaymiz. Juda oson, ozgina tuz solamiz va чеснок aralashtiramiz, chetga olib qo'yamiz. 400 gram капуста ga ozgina tuz va чеснок solib aralashtirib, 10 daqiqada past olovda pishirib olamiz. 4 ta tuxumni aralashtirib, блинчик ka o'xshab pishirib olamiz va ruletga o'rab kesib olamiz. 100-150 gram go'shtni ingichka to'g'rab olib, birinchi baland olovda 1-2 minut qovurib olamiz. Keyin esa tuz, shakar, чеснок qo'shib, past olovda 10 daqiqa qopqog'ini tagida pishiramiz. Hamma masalalarimiz tayyor, ketma-ket chiroyli qilib bezatib, dasturxonimizga tortamiz. Hammaga yoqimli ishtaha.